Assalomu alaykum, do'stlar. Mixshop Mobile do'konimizning mana telefon egasi keldi. Mana shu telefonni yutib oldilar. Do'stlar, Telegram kanaliga obuna bo'lib, mana подарка ngiz. Katta rahmat, mana yutib oldik, kelinglar, rost ekan, mana Mixshop Mobile. Mana qolgan sovg'alarimiz ham shu yerda, do'stlar. Qolgan sovg'alarni ham egalari kelib olib ketishi mumkin. Biza yana mana shuncha наушник olib keldik, do'stlar. Bular подарка ga musofirdagi do'stlarimiz uchun. Mixshop Mobile sizlarni har doim yaxshi ko'radi. Sovg'a tarqatishda davom etadi. Aka, endi ochib ko'rsatishingiz mumkin. Qayerdansiz, aka? Farg'onadan, Farg'onani Oltiariqdan. Bu telefonni yutib olish uchun nima qilish kerak? Mixshop Mobilega obuna bo'lish kerak, faol, aktiv bo'lish kerak. Do'stlar, konkursimizning beshinchi g'olibi ham mana keldilar наушник ni olib ketishga. Наушник yutib olgandilar, do'stlar. Aka, qayerdan bo'lasiz? Men Samarqanddanman. Samarqanddansiz. Nima, qanday bo'ldi bu? Shu Instagramda ko'rib, obuna bo'lib, Telegram kanaliga obuna bo'ldim. Подписка bosdim. Rost ekanmi? Rost ekan. Sizlar ham obuna bo'lingizlar. Va sovg'alardan yutib olasizlar. Mana подарок, sovg'angiz. Rahmat. Rost ekan.